Mashinamiz 2022. Qora bu ham. 22 49 ming yurgan qanishi. Qarang, oldi orqa original. Chunki hozir 500-600 dollar pul ketadi. Yana ham oshtasin. Ha. Generalniy versiyalar sal qimmatroq olamiz. Orqa tarafini ko'ramiz. Ko'ryaptimi shu 20 chiqarilgan yili 24. Mana bu 2024-yil mayda chiqqan bo'lsa, shumka qilingan, poligi bor, pult bor, CC3 bor. Malibu bar, Malibu Roll original Premier'diki. Bemalol J mashinalar bo'yicha aloqaga chiqdik. Haftani har kuni shu yerda. Har kuni bozordamiz. Har kuni ertalab soat 8 da kelaman, kechqurun 6-7 gacha bozordaman. 8-aprel sanasi bilan Toshkent Sergeli mashina bozoridan Gentra so'ragan obunachilar uchun bugun Rustam akamizni oldilariga kelganmiz. Assalomu alaykum. Rustam aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi? So'msiz? Yaxshi keldingizmi? Xonadonlar tinchmi? Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilar, aziz Rustam aka kanalining ashaddiy obunachilari, joninglar sog'mi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Xo'sh, musofirda bizani doim nima deydi, qiziqish bilan e'tibor berib kuzatadigan aka-ukalarimiz, sizlar joninglar sog'mi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Alloh kasbingizga, ishingizga Alloh baraka bersin, topgan pulingizga baraka bersin. Xo'sh, nima deymiz? Bugun mana haftani chorshanba kuni, 8-aprel kuni xudo xolasa obzorimizni boshlaymiz. O'zi har hafta shanba yakshanba bo'lib ketardi. Bugun nimagadir bir obzor qilgimiz kelib qoldi. Mayli endi. Mashinalarimiz bor, 4-5 ta, shularni obzorini qilamiz. O'rtoqlar, sotiladigan mashinalar bo'lsa yana aytib o'taman. Misol sotiladigan mashinalarni qaranglar, agar oldi sotdi bo'ladigan bo'lsa, sal arzonroq olamiz. Chunki hozir 500-600 dollar pul ketadi. Yana ham oshtasin narxi. Generalniy versiyalar sal qimmatroq olamiz. Shuning uchun o'rtoqlar, sotiladigan mashinalar bo'lsa, lekin bozorda narxi ancha pasaygan, xabaringiz bor. Shunday. U hech kim kelib tepadan turib pasaytirdi deb aytmagan. Lekin bozorda savdo yo'q bo'lgani uchun arzonroq olib, arzonroq sotishga harakat qilamiz. Chunki bizning tirikchiligimiz shuda qanisi. Shunda savdo bo'lmasa, baribir narxlar Ha, hech kim kelib mashinaning narxini tushirasan deb aytmaydi. Misol, men buni necha pulga olgan bo'lsangiz ham o'sha narxga sotishga joy kelsa majbur bo'lasiz, joy kelsa arzoniga ham sotasiz. Shunday. Chunki sotiladigan mashina bo'lsa, narxini sal o'rtoqlar kelishtirib bersanglar, biz ham tirikchilik qilamiz. Xo'p, bo'lmasa ham bunday qilamiz. Hozir bu yerda mana 3 ta mashinam turibdi. Oq, qora. Keyin naryoqda ham pastda ham mashinam bor. Birinchi bu 3 ta videosini olamizda, shuni stop bosasizda, keyingisiga o'tib ketamiz. Keyin pastdan. Bu 3 ta mashina o'tgan videodan beri turgan mashinalar. Xo'sh, bo'lmasa 24imizdan boshlaymiz. Gentraning oxirgi chiqqanlarini olaman degan. Mana 24 ko'pchilik, aka bu 23 bo'lib qoladi. Oldi sotdi bo'lgandan keyin deganlar ham bo'ldi. Bu eksportga chiqqan mashina. Ya'ni ana Equalizer shunaqa narsalar bor-ku, bu eksport variant chiqqan mashina. Mana ishonmasangiz, mana bu joyini ko'rsatay mana. 23/05/24-yil salondan olingan. May oyida. Mana egasi ham. Mana bu tex pasport, mana egani nomida. Tushundingizmi? Endi mana bu tex pasportni orqa tarafini ko'ramiz. Ko'ryaptimi shu 20 chiqarilgan yili 24. Mana bu 2024-yil mayda chiqqan bo'lsa, iyunda oldi sotdi bo'lgan yana. Oldi sotdi bo'lib, mana oldin 447 bo'lgan, hozir 234 nomer taqilgan. O'sha bir marta oldi sotdi bo'lganda ham tex pasport 23 bo'lib qolmagan. O'zgarmagan. Yo'q. Bu eksport variant chiqqan mashina o'rtoqlar. Shuning uchun 24 deyildi. Men nima demoqchiman? Xo'p, mashina 24, tex pasport ham 24, chiqqan ham 24. Bu mashinamizni qarang, qilinganini sanab o'taman. 4 ta yangi balon. Oldi orqa original, Amerikan 908 volt, video registrator, CC3 da originali qo'yilgan. CC3 original qo'yilgan. Original qo'yilgan. Ko'rsanglar bo'ladi, salon holatlarimizni ham chotga turibdi. Mana motor qismini olasiz. Eksport variant mana bu narsasidan ajrab turadi. Ha, economizeri bor. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, qanishir o'tgan videomizda bu birinchi qo'yganimiz 15800 qo'yildi, keyin 15,5 qo'yildi. Endi nima deymiz? Menda xarakterim shunaqa. Birinchi olgan vaqtim bir so'm foydani qo'yib sotaman, keyin kamroq foydani qo'yaman. Shunda ham ketmasa o'zi narxiga beraman, unda ham ketmasa zararga ham berib yuboraman. Ketsa bo'ldi. Mana hozir bu mashinani xudo xolasa 15200 dollar qo'yamiz. 15200 ga bu. 15200 qo'yamiz, yana kelishtirib beramiz. 12 ta viloyat nasiya savdo, naqd, bank bo'laveradi. Xohlagan variant olsalar, naqd olalarmi, bank olalarmi, nasiyaga olalarmi, 12 ta viloyatga beminnat tekinga dastlabki ham qilib beraman. Gap yo'q. Bu Gentramiz yili necha ekan? Bu Gentramizni yili 19 qora zavod gaz. Zavodskoy metan gazli istan. Zavodskoy metan gazi bilan.
kecha yakshanba kuni sal shoshilinch bo'ldi, bir ikkita mashina sotdik hujjati bilan bo'lib, tez video qilindi-da. Yaxshi obzor qila olmadim. Shuning uchun bugun shoshilmasdan qilay dedim. Qarang. Qaytadan yana 19 128 ming yurgan, 4 ta yaxshi balon, 907 pult, video registrator, polik chexollar qo'yilgan. Mana salon holati. Zo'r turibdi. Endi mana buni ham ko'rsatamiz aka. Men misol mana kanallarga kommentariy yozayotdi-ku, aka 19 ekan, 128 ming yurgani rostmi, ko'minmagan ekan deganlarga, mana buni ham ko'rasiz aka mana. 2019 19-avgust kuni salondan olingan. Mana shu inson nomiga chiqqan. Haq pul aka. Mana texpasportdan. Mashina mana ko'rib qo'ying. Toshkent shahar 737. Bizda unda probegini, kraskasini aldab sotish yo'q, borini aytib sotamiz. Mashina texpasport hisob ma'lumot. O'sha oluvchi xohlaganlar kelsalar, xohlagan joylarga olib borib tekshirishga ruxsat. Bemalol tekshirib Bemalol. Bu mana mashinaning nomerlarini qo'y, mana nomerlarini ham oling. Bu bekitadigan joyi yo'q, biz borini aytib sotamiz. Xo'sh. Mana qarang, zapaskalar tushmagan 19. Bir xil aytadi, zapaskasi tushmagan bo'lsa nima bo'libdi deydi. Yo'q, yaxshi minilgan mashinani zapaskasi ishlatilmaydi. Nimaga? Bir xillar har 10 mingga yangi balon qo'yadi. Kimlardir har 40 mingga yangi balon qo'yadi. Kimlardir simi chiqib qolgandan keyin yangi balon qo'yadi. O'sha tekshirilgan vaqt zapaskani qo'yib ishlatadi. Qolgan vaqt turaveradi. Xo'sh, 15imiz oqidan. Bu bir avtomat yevro. Avtomat yevrosi. Mana. Mana bu ham yevro eksport variant. Ikkala majzira bor. Qarang, metan gaz, 4 ta yaxshi balon. Mana 4 ta yaxshi balon, pult bor. Captiva Bradway bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana. Xo'sh. Buni ham bitta bagajni ko'rsatamiz. Mana bugun shoshilmasdan video qiladigan kun bo'ldi. Bemalol ko'rsatishga. Mana. Qarang. 2015 188 ming yurgan, o'rtoqlar. Kalinka deganda mana bu narsa tushuniladi. Ko'p Lacetti Gentra. Mana shuning kalinkasiga kraskasi bor. Bu yoqda ham, u yoqda ham. Keyin mana bu Kirillo. Mana bu Kirillo pitno emas. Kirillo selikum sepilgan. Kirilloni o'ziga. Ha, sepilgan. Kapot toza. Mana do'stlar, ochiq oydin aytib sotish shunaqa bo'ladi. Choklarini ham misol mana ustalarimdan kelsalar ham bo'ladi, ustasiz kelsalar ham bo'ladi. Menga qiziq yo'q. Mendan usta olib keling yo boshqa qiling demayman. Kelsinlar, mashina yoqsa Rustam aka, mashinani palon summaga oldim. Xo'p, men o'zim palon bo'layotganman. Ketdik aka. Olib boraman, xohlagan joylariga. Agar men shu boshqa aytgan joyimdan kraska chiqsa, aytgan narxlarni o'tib beraman yo olmayman sizlar. Bergan zaklatlarni qaytarib kelaman. Shunaqa joylari ham bor. Shunaqa joylari ham bor. Nomerlarini ham ko'rsatib qo'ying. Toshkent shahar mashinasi. Menda xarakter shunaqa qanisher. Kraskasi bo'lsa bor deyman, yo'q bo'lsa yo'q deyman. Katta probeg bo'lib ketgan bo'lsa olmayman. Arzonroq bersa ham olaveraman. Probegi 100 dan 200 dan oshib ketgan bo'lsa ham olaman, lekin teng yarmiga olaman. Shu tomoni ham bor. Chunki katta probeg arzon ketadi. Kam probeg qimmat ketadi. Bu mashinalarni aslida men YouTubedan olaman, bilasiz. Mashina olaman deb aytaman, kimlardir chiqadi. Shuning uchun qo'rqmasdan nomerlarini qo'yib sotaman. Kimlardir nomerni qo'yib bekitib sotadi. Hamma o'zi eplaganini qilaversin. Lekin menda borini aytib sotaman. Shuning uchun o'rtoqlar, imенно kelib mendan mashina olinglar demayman, lekin bori shu. Probegi ham, kraskasi ham. Xo'sh, shu joyga ozgina stopni berasiz. Qolgan mashinalarimizni sal pastroqda yomg'irga navesga etib qo'yganmiz. O'shadan davom ettiramiz. Bu mashinamiz 2022. Qora bu ham. 22 49 ming yurgan qanishi. Qarang, oldi orqa original. Original. Polniy shumka. Xo'sh, benzinda yurgan. 4 ta yaxshi balon. Mana. Endi bular navorotli mashinalar qanishi. Mana qarang. Xo'sh, shumka qilingan. Poligi bor, pult bor, CC3 bor. Malibu bar, Malibu Roll original, Premier'diki. Mana pulti ham. 909. 22. Kuzov ham, texpasport ham 22. Endi buni bagajiga o'zimiz narsalar bilasiz, biz tayyorlaymiz qanishi. Mana, qarang. Boyga qilishga Ideal turibdi. Xo'sh. Narxini
$13,700 qo'yamiz. Ya'ni kelishgan 22, 49 ming yurgan polniy navorot mashina, kraskalar toza. Hamma ish qo'yilgan. 13,700 qo'yamiz, yana kelishtirib beramiz. Kami bo'ladi. 12 ta viloyatga nasiyaga $3,000 chiqadi. Bankka kelsalar, xohlagan banklardan kelishtirib beramiz. Naqdga olsalar ham narxini kelishamiz. Farqi yo'q. Xo'sh, keyingi 22miz. Bu 22miz 53 ming yurgan G'anishir. Aha. Qarang mana motor qismini. American Copter original, 4 ta yaxshi balon, polniy shumka qilingan. Bu ham polniy navorot, qarang, 4 ta yaxshi balon. Glassiy stoyka, Malibu bar, Malibu roll, CC3. Bu ham tayyor minishga. Xo'sh, mana buni ham bagajdan ko'rsatib o'ring. Mana shumka, zapaskalar tushmagan. Xo'sh, men nima demoqchiman? Mana hozir ikkita 22 qo'ydikmi? 49 ming 53 ming yurgan mashina, to'g'rimi? Shunday. Kraska, probeglarga 100% javob o'rtoqli. $13,700 dan qo'yamiz. $13,700 yana kelishtirib beramiz. Shu uchun bemalol murojaat qilaveringlar. Naqd, bank, nasiya bo'laveradi. Xo'p, keyingi mashinamiz, Bu ham qora. bu 21 G'anishir. 21 63 ming yurgan. 63 ming yurgan American Copter original, polniy shumka, 4 ta yaxshi balon. Malibu birda roli qo'yilgan, CC3 qo'yilgan, poliglari bor. Bunda 9 oy tonirovka. 9 oy bor hali. 9 oy tonirovka. Yozda bemalol o'tsa bo'ladi. Polniy navorot mashina. Mana bagajlari. Gaz yurmagan. Buni faqat bitta kichkina aybi, mana mashinada kichkina pitno bor. Bagajda kichkina pitno bor. Qolgan joyi toza. Buni narxini 11,5 qo'yamiz. 21. Xo'sh, o'rtoqlar, mana hozir qo'ygan mashinalarimiz, mana 3 ta qora bu yoqda qo'ydik. Nariyoqda bitta, 2 ta qora, bitta oq qo'ydik. 6 ta mashina qo'ydik. To'g'rimi? 6 ta bo'ldi. 6 ta mashina qo'ygan bo'lsak, bularning hammasi $3,000 bilan 12 ta viloyat. Toshkent shahar, Toshkent viloyat, 12 ta viloyat, Qoraqalpog'iston Respublikasiga ham $3,000 bilan nasiya savdoga chiqib ketadi. 6 oydan 27 oygacha. 6 oydan 27 oygacha. Xo'p, bank qilib olaman desalar, xohlagan banklardan qilib beraman. Naqdga keladigan bo'lsa, narxnomasini kelishtirib beraman. Kelishilgan holat narxnoma bo'ladi. Bu qo'yiladigan narxlari taqalgan narx emas. Nima deymiz? Dastavka xizmatiga xohlagan variant olsalar, xohlagan viloyatlarga tekinga dastavka qilib beraman. Xohlagan viloyatga beramiz. O'rtoqlar, kanallarga kirib, YouTube'da Rustam aka kanali, Instagramda Rustam avto kanallariga kirib, like'larni bosinglar, kommentariyalar yozinglar. Boya aytib o'tganimdek, sotiladigan mashinalar bo'lsa, o'rtoqlar, aloqaga chiqinglar. Yaxshi narxlarda sotib olaman. Game bersanglar qimmatroq, oldi sotdi bo'lsa arzonroq olaman. 12 ta viloyatdan ham olaveraman. Bemalol J mashinalar bo'yicha aloqaga chiqaveringlar. Haftani har kuni shu yerda. Har kuni bozordamiz. Har kuni ertalab soat 8 da kelaman. Kechqurun 6-7 gacha bozordaman. Gap yo'q do'stlar, bemalol ekrandagi nomerga aloqaga chiqamiz. Ekrandagi nomerlarga 24/7 aloqaga chiqaveringlar. Rahmat, sog' bo'ling.